Nari turjan. Qani bir o'zimni do'pposlaychi. Bir dona cheksa toshbaqa menga urinib ko'rmasang uddalaysanmi yo'qmi bilolmaysan deganda. Dunyoni taqdiri qil ustida tursa-yu, menga qari toshbaqani nasihatini aytyapsanmi? Danakka aylanjan. Danakka. Nima qilmoqchi bo'lyapsan? Po boshlagan ishni tugatmoqchiman. Qo'ysangchi. Necha marta aytganman senga? Bu kuchaymagin deb. Ko'rnamak, senga unga shuncha yaxshiligim evaziga meni shu pardaga aralashdingmi? Ko'chani birinchi qoidasi. Hech qachon hech kimga ishonma. Ha, meni yenga olmaysan. Axir hamma harakatlaringni bilaman. Bunisini emas. Aylantir, kamla, sus va skabla. Ikkinchi qoida. Doim kimdir zarar ko'radi. Dahshatli zarba bo'ldi. Po, qafasdan bemalol chiqib keta olarmiding? Bu g'irrom. Buni g'irrom emas, mahorat deyishadi. Undan keyin o'sib unishga qo'ymasang, qanday qilib danak azim daraxtga aylansin? Aytgancha, tezroq kavlab balandroq aylantirding, lekin oxirida aytadigan so'zing Sikka turish. Balki O'guvay seni tanlab yanglishmagandir. Har qalay anchagina foydang tegdi. Ajab, katta rahmat senga. Endi uyimizga jo'natsang ham bo'lar, panda. Uchinchi qoida. Hech kimni sen bilan ishi yo'q. Narigi tomonda ko'rishguncha.
Ajdar jangchisi. Qamoqda ishingga bir nimalar solib qo'ydik. Ishonchim komil. Bu so'nggi luqmang emas. Rahmat sizlarga. O'ylab qoldim. Muddatimni o'tab, yana ozodlikka chiqqanimdan keyin igna sanchib davolaydigan joy ocharman. Hozir juda ishi yurgan. Menimcha malaka oshirsa bo'ladigan kattaroq muassasada ishlashing kerak. Nefrit saroyida Bu shuncha munosib nomzodlar ichidan kelib tulkini o'zingga voris etib tanladingmi? Qachon bo'lishini o'zingiz bilasiz. Agar bilsangiz. Xohlaganingni tanlab, to'g'rimi, qiyshimi? Nega aralashyapman o'zi hayronman. Borib bir tinchlanib kelay salbat. Siqilma, u rozi bo'ladi. Ehtimol. Balki. Hey, nima bo'ldi? u haq. Men bunga munosib emasman. Bilasanmi, dadamning oshxonasida ishlab tushundimki, oddiy masalliqlardan ham tansiq shohona taom tayyorlasa bo'lar ekan. Voy, zo'r gap bo'ldi. Qoyil, ma'naviy sardor. Nihoyat maqollarni mazmunini tushuna boshlayapman. Cho'ntagingda tayoqchalar bo'lganida o'tirib olmaganing ma'qul. Balki hali ham do'pposlab yuraverarsan. Pulga baxtni sotib ola olmaysan, lekin o'sha pulga bir talay manti beradi. Nega hamma gaping mantiga taqalaveradi? Agar katta muammo chiqib qolsa, shartta orqangni o'gir va o'tirib manti ye. Tushunarli. Holva deganing bilan og'zing shirin bo'lib qolmaydi. Lekin holva deb lag'monab yurishing mumkin. Hoziroq mashqni boshlasak bo'ladi. Sokinlik. Salom ustoz Shifu. Qanday ikkita bo'lding? Ancha yaxshi bajaryapsiz. Qo'lim bilan nafas olmayapsiz. Charchasiz. Ajab uzoq shug'ullanasiz. Sokinlik. Mashqlarni boshlashga tayyormisan? O'zingchi Ha? Senga yordamchilar chaqiraman. voy.